Xayrli kun hammaga. Qizlarjonlar, интимный atirlarimizdan keldi va bu variantlardan ham keldi, qizlar. Hidlari чёткий, bularni ham o'tayam zo'r atirgulligi. И yana bitta boshqachasidan kelgan, buni ham hidi чёткий. Yopolmayapman. Sonlari chegaralangan, narxlari 80 000 so'mdan. Hidi o'zi ham, oh, bunisini ham hidi чёткий ekan. Buni hidini bilamiz, chunki buni o'zim ikki xilidan ishlataman. Buni ham hidi чёткий, buni ham hidi вообще zo'r. Shoshilamiz, bilasizlar, bizda tez tugaydi. Ko'p kelmagan, har bittasidan ikkita ikkitadan bor, xolos. Olib qo'yolmayman. 100% to'lov qilganlarga доставка qilib beramiz. Доставка miz pochta orqali bo'ladi, O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Telegram, Instagram akkauntlarimiz va telefon nomerlarimiz, telefon qilsangiz bo'ladi.